Bo'lishi mumkin emas. Hozir участковой ni chaqiraman. Alo. Nima gap, singlim? Tez keling deganingizga shoshib keldim. Kecha erimni shu yerga ko'mgandik. Bugun kelsam, qabr yo'q bo'lib qolibdi. Qanaqasiga yo'q bo'ladi? Qani, yuring. Bo'lishi mumkin emas axir. Aka, mana shu yer. Kecha erimni shu yerga ko'mgandik. Bugun kelsam, qabr yo'q bo'lib qolibdi. Alo. Xo'p bo'ladi. Tushundim sizni. Ey, menimcha siz adashyapsiz. Bu yerda hech qanday iz yo'q. Bazadan ham ko'rdim. Kecha hech qanday dafn qayd etilmagan. Bo'lishi mumkin emas axir. Siz uyga boring. Biror yangilik bo'lsa, o'zim sizga xabar beraman. Men aslo to'yingga rozi emasman.